39 savol tarkibi qanday bo'lgan olimga nol butun o'ndan mol suv qo'shilganda sp ikki hamda sp 3 orbitallar soni nisbat beshga ikki bo'lgan 103.2 yuz olim olindi demak hosil bo'lgan yangi olimimizni yozib olaman h 2 so 4 hamda SO3. demak bunimiz x mol deb olaman sulfat anggidiimiz Y mol deb olaman. jami massamiz 103.2 yuz bo'lishi kerak. Demek 98x plus 80y'miz 10 bu arada. 100'ü 3 bütün 10'dan Demek sülfat kislatanın terkibi de. SP3 gibi bir tane son. Can bulup 12'te bor. SP2 gibi bir tane ise demek 6'da bor. 6'ın gıgırt ol toksidi değilse. Fakat yine SP2 gibi bir tane. Bunda can bulup 12'te bor. Şimdi nispet yani SP2. iirtlaganorbitalar sonini sp uchga bo'ladigan vaqtda nisbat ga ikki kelib chiqishi kerak ekan endi x mol sulfat kisida sp ikkilar sonini olti kda olti plyus oltiioksii y mola demak unda o'n ikki yk taqsim sp uch faqatgina sulfaksida bor unda o'n ikkita demak bunimiz o'n ikki k o'sha vaqtda nisbatimiz beshga ikkini berish kerak ekan endi hisoblab chiqamiz 12 o'n ikkini ikkiga qisqartib yuboradigan bolsak 6, 6 ni 5 ga ko'paytirsak o'ttiz ik teng olti ik plus o'n ikki iga o'ttiz iksdan olti iksni ayiradigan bo'lsak 24 to'rt iksimiz teng bo'ladi 12y ygrga qisqartib yuboradigan bo'lsak ikki iksimiz teng y ga. endi igni o'rniga 2x ni qo'yamiz shunda 98x 80 ko'paygan xo'sh ikki ks bir yuz uch butun o'ndan ikkiga teng demak 98 ga 160 ni qo'shadigan bo'lsak shunda 258 yuz ellik teng bo'ladi bir yuz uch butun o'ndan ikkiga iimzi qiymati nol butun o'ndan to'rtga xo'sh endi dastlabki olum tarkibini aniqlash uchun dastlabki sulfat kislota hamda dastlabki sulfat angidrid bizda suvimizni aytmoqda demak iksmiz nol butun to'rt bo'ladigan bo'lsa igimizning qiymati nol butun sakkiz kelib chiqadi demak olti olti nol butun sakkiz s nol butun o'ndan to'rt demak nol butun o'ndan ikki mol suv qo'shilgandan keyin shunaqa yangi tarkibi olim hosil bo'lgan demak dastlabki olimn topish uchun qo'shilgan suvimizni demak sulfat kislotaning miqdorini topish uchun qo'shilgan suvimiznig miqdorini ayirib yuboraman nol butun o'ndan ikkini demak dastlabki sulfat sulfat nol 0.2 mol bo'lgan oltini topish uchun endi qo'shilgan suvni qo'shib olaman chunki bu yerda e, yangi olim hosil qilish uchun oltin qanchadir qismi sarflangan qanchadir qismi ortib qolgan demak dastlab olim tarkibida 1 mol bo'lgan bu degani 0.2 ga 1 bir nisbat degani demak ga 5 nisbatni beradi demak 1 molekula sulfat kislotaga 5 molekula oltitok to'g'ri keladi to'g'ri javobimiz d varianti